Yaxshi inson bo'lsa 1000 dollar bilan berasizmi varianti? Ha? Yili 2015, ha? 1.6 propan gazi bor. Краска si qayerda, aka? Qayerda bu? Краска si bir, ikki, uch, to'rtta. Mana shu bir tomonda bor ekan краска si. Уже. Обшивка lari yaxshi holatda. Oddiysi bo'lgan, lyuks qilingan. Qancha yurgan bu, aka? Mana bu orqalarning holati. Qancha yurgan, aka? Bitta bagajni ham bo'lsak. Mana bagajlarning holati. Yomon emas. Mana orqa крыло lari o'ziniki ekan. Краска si bir tomonda bor deblar, yana ko'rib tekshirib olasizlar. To'rtta balon juda ham yaxshi holatda. Motor ходовой ishimi, aka? Naqd pul narxi nechi pul? Ya bo'lishini ayting. 5000 beramiz agar naqd pul bo'lsa. 1000 dollar bo'lsa variant ham berasiz, shundaymi?